Bugungi videoda barcha davrlarning eng kassabop top 10 filmlari haqida gaplashamiz. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar Film News kanaldasizlar. Videoni boshlashdan oldin kanalimiz obunachilari 10 ka bo'lishiga 100 ta ham qolmadi. Shuning uchun kanalga hoziroq obuna bo'lib qo'ying. Agar tayyor bo'lsangiz, 10-o'rindan boshlaymiz. 10-o'rinda yaqinda premyera qilingan va kinoteatrlarni portlatib rekordlarni urgan Boshqotirmak 2 multfilmi. Bu film top 10 ta eng kassabop proyekt orasiga kiritilgan va bu Boshqotirmak 2 multfilmi top 10 talikda yagonadir. Chunki Boshqotirmadan tashqari multfilmlar yo'q. Qo'ling hammasi filmlar. Boshqotirmak 2 multfilmi 200 million dollarlik byudjet bilan hozirda 1 milliard 556 million dollar kassa yig'gan va bu juda ham zo'r hisoblanadi. Filmni Pixar studiyasi va Disney chiqargan. Pixar har doim ajoyib multfilmlar chiqaradi va chiqarishda davom etmoqda. Filmni Film News kino va asosiy Telegram kanallaridan yuqori sifatda o'zbek tilida ko'rsangiz bo'ladi. Kanallarning ssilkasi opisaniyada. Boshqotirmak 2 multfilmining tahlili kanalda bor. Tepada chiqqan ssilkaga bosib ko'rishingiz mumkin. Qanunda 9-o'rin. 9-o'rinda Qirol Sher filmi. Hamma Qirol Sher, ya'ni The Lion King multfilmini eslasa kerak. Xuddi shu multfilmni Disney 2019-yilda reallashtirgan, ya'ni film ko'rinishida taqdim etdi va film syujeti xuddi multfilmdagidek, lekin grafika 360 gradusga o'zgargan va hamma hayvonlar real. Bu film 250 million dollarlik byudjet bilan 1 milliard 656 million dollar kassa yig'gan. Bu film Disney uchun test edi, chunki Disney multfilmlarni real holda chiqarsa qanday bo'ladi deb o'ylab chiqardi va bu kompaniyaga juda ham yaxshi pul olib keldi. Bundan keyin Disney Super Ice, ya'ni yaqinda Simbaning otasi Mufasa haqida ham film chiqariladi. Filmda bizga Mufasani adolatli qirol bo'lib, savannani har xil o'laksixo'rlar va chiyaborlardan tozalab, savannani himoyalab, adolat o'rnatganini ko'rsatadi. Film 2024 yil dekabrda premyera qilinadi. Mufasa haqidagi filmning treyleri chiqarilgan, kanalda treyler tahlili videosi bor. Tepada chiqqan ssilkaga bosib ko'rishingiz mumkin. Va yana bugun 41 daqiqa oldin Mufasa The Lion King, ya'ni Mufasa Qirol Sher filmining yangi treyler teaseri chiqarildi. U treyler teaserini tahlil videosi tez kunda YouTube kanalimizda chiqariladi. Shuning uchun hoziroq kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. Qanunda davom etamiz. Ana endi keyingi 8-o'rin. 8-o'rinda oldindan mashhur bo'lgan Yura davri dunyosi filmi. Filmni oldingi va hozirgi versiyalari bor. Hozirgi versiyalarida asosiy rolni Chris Pratt ijro etgan va bu franchizada общий 3 film bor. Birinchi film 2015 yil 10 iyunda 150 million dollarlik byudjet bilan premyera qilinib, 1 milliard 671 million dollar kassa yig'gan va bu Yura davri dunyosi franchizasidagi eng ko'p kassa yig'gan film hisoblanadi. Filmda dinozavrlar juda ham ko'p ko'rsatilgan, syujet ham qiziq. Ko'rishni 100% tavsiya qilaman. Bundan keyingi ikkita film birinchi filmning to'g'ridan-to'g'ri davomi. Ana endi Yura davri dunyosiga xayr deb 7-chi Marvel olamiga yo'l olamiz. 7-o'rinda kinoteatrlardagi muxlislarni ko'p bora shovqin qilishga sabab bo'lgan O'rgimchak odam uyga yo'l yo'q filmi. Film 2021 yil 17 dekabrda 200 million dollarlik byudjet bilan premyera qilindi va butun dunyoning top 10 ta eng kassabop filmlar orasiga kiritildi. Film sarkam 2 milliard dollarga yaqinroq 1 milliard 922 million dollar kassa yig'ib, butun dunyoning 7-chi eng kassabop filmiga aylangan. Bu film ham ko'rishni 100% tavsiya qilaman, chunki filmda Tobey Maguire, Andrew Garfield ijrosidagi O'rgimchak odamlar ham qatnashgan va bizga Tom Holland ijrosidagi O'rgimchak odamni ham qo'shganda 3 ta O'rgimchak odam birga ishlab 3 ta yo'lga qarshi chiqishadi. Buni ko'rish hammaga qiziqarli bo'lgan bo'lardi. Ana endi sekingina 6-o'ringa o'tamiz. 6-o'rindagi film bizga qazotkorlarning yengilishi va butun borliqning yarimi yo'q bo'lishini ko'rsatadi. Hamma anglagan bo'lsa kerak, bu qazotkorlar abadiyat jangi filmi. Bu film Marvel franchizasiga va butun dunyodagi eng sevimli va eng omadli, eng kassabop filmga aylangan. Filmga shaxsan mening fikrim, film grafikasiga gap yo'q. Barcha sahnalar va voqealar o'z joyida va mukammal ishlangan. Filmda bizga juda ham ko'p personajlarni ko'rsatishgan. Film 2018 yil 23 aprelda qariyb 400 million dollarlik byudjet bilan 2 milliard dollardan ko'proq kassa yig'gan. 2 milliard 48 million dollar. Film byudjetining o'zi hozirgi filmlarning kassa yig'imlaridan ko'pdir. 6-o'ringacha hech qaysi filmda 400 million dollar byudjet yo'q edi. Yana bir gap, qasoskorlar abadiyat jangi shunchaki super film bo'lgan.
top 5 talikka keldik. Fantastika, ya'ni Marveldan biroz vaqt uzoqlashib, samo, ya'ni yulduzlarga yo'l olamiz. Tushunganingizdek, 5-o'rin Yulduzlar jangi filmlar franchizasidan Yulduzlar jangi 7 kuch uyg'onishi filmi. Film menga juda ham yoqgan va bu film grafikasi eng zo'r va tasavvur qilib bo'lmaydigan syujet qilingan va koinotda shundan janglarni ko'rish hammaga yoqadi. Ayniqsa grafika zo'r bo'lsa, syujet bilan ancha vaqtdan beri Yulduzlar jangi franchizasida filmlar chiqmagandi va Disney shuni e'lon qildiki, 2024 va 2025 yillarda Disney 3 Yulduzlar jangi franchizasiga kiruvchi filmlarni premyera qilar ekan. Filmlarni kutib qolamiz. Yulduzlar jangi 7 kuch uyg'onishi filmi 2015 yil 18 dekabrda 247 million dollar byudjet bilan premyera qilingan va byudjet Qasoskorlar abadiyat jangidan ham oshib ketdi va ortda qoldirib hozirda byudjet bo'yicha 1-o'rinda. Shu byudjetga yarasha film 2 milliard dollardan ko'proq pul topgan. 2 milliard 68 million dollar. Bu raqamlar Qasoskorlar abadiyat jangidan 20 million dollar ko'proq kassa yig'gan. Ana endi haqiqiy shedevrlardan biri 4-o'rinda. O'sha mashhur Titanic filmi. Titanic filmi 1997 yil 19 dekabrda 200 million dollarlik byudjet bilan 2 milliard 264 million dollar kassa yig'gan. Bu filmni oldin ham, hozir ham sev tomosha qilishadi. Film menga juda ham yoqgan, syujet ham zo'r. 1997 yilga grafikani yorib qo'yishgan. Titanic kemasiga esa gap bo'lishi mumkin emas. Filmning asosiy rollarini Leonardo DiCaprio va Kate Winslet ijro etgan va rollarni juda ham yaxshi va emotsional qilib ijro etgan. Bu film ko'rishni tavsiya qilmayman, chunki hamma bu filmni 100 martalab ko'rib zerikib ketgan. Zerikib ketishgandan ham, zerikkandan so'ng televizorda kesib tashlangan joyi bor ekan deb inglizchasida ko'rishgan, to'g'rimi? Albatta bu hazil, endi bo'lsa top 3 talikka keldik. Top 3 talikni yaqinda premyera qilinib, o'zini juda ham yaxshi ko'rsata olgan Avatar 2 suv yo'li filmi. Film Avatar 1 filmining to'g'ridan-to'g'ri davomidir. Bu film ham boshqa filmlarga o'xshab 400 million dollarga byudjetga ega va film 2022 yil 16 dekabrda premyera qilingan va film 2 milliard 320 million dollar kassa yig'gan. Bu juda ham zo'r hisoblanadi. Filmga kelsak esa, filmga gap yo'q. Ayniqsa grafikaga va filmni juda ham chiroyli qilib suratga olishgan. Ko'rgan odamning yana ko'rgisi keladi. Endi bo'lsa boyotgandiki, Marveldan sal uzoqlashamiz degandim. Endi yana qaytamiz. 2-o'rinda yana bir bor ko'plab muxlislarni ko'plab marotaba shovqin qilishiga va yig'lashiga sabab bo'lgan Qasoskorlar 4 intihob filmi. Bu 4-chi film hammasiga yakun yasagan film, yovuzga ham. Filmda Toni Stark yani temir odam butun borliqni qutqarib, o'zi cheksizlik toshlarini ishlatib halok bo'lgan va yana bir yangilik, Toni Stark Marvelga qaytmoqda, lekin temir odam rolida emas. Toni Stark Doktor Doom rolini ijro etadi, ya'ni yovuzni. Bu haqida to'liq ma'lumotni Temir odam endi Doktor Doom degan videomni aytayotganman. Tepada chiqqan ssilkaga bosib, videoni ko'rsanglar bo'ladi. Davom etamiz. Qasoskorlar 4 intihob filmi 2019 yil 26 aprelda 400 million dollarlik byudjet bilan 2 milliard 800 million dollar kassa yig'ib, eng katta bob 2-chi filmga aylangan. Filmni hamma ko'rgan bo'lsa kerak, shunda ham kinoni ko'rishni tavsiya qilaman, chunki filmning oxirida juda ham shiddatli va katta mashhadli jang bo'ladi. Ana endi hamma bilib turgan va kutgan, bilgan 2009 yilning eng shedevr filmi hisoblangan Avatar 1 filmi. Birinchidan film nega bunchalik ko'p kassa yig'gan va mashhur bo'lgan degan savolga, o'sha vaqtda bunday grafika hech qaysi filmda va hech qayerda bo'lmagan. Syujet ham qiziqarli, ayniqsa hammaning e'tiborini tortgan sahna bu filmning oxiridagi jang sahnasi. Jang sahnasiga gap bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun film barcha davrlarning eng kassa filmiga aylangan. Film 2009 yil 18 dekabrda juda ham kam 237 million dollar byudjet bilan juda ham ko'p, haddan tashqari ko'p 2 milliard 923 million dollar kassa yig'ib, butun dunyoning va barcha davrlarning eng kassa filmiga aylangan. Oramizda hamma Avatar filmini ko'rgan bo'lsa kerak, bir marta bo'lsa ham, agar ko'rgan bo'lsangiz, like bosib qo'ying va hozirgi sanab o'tgan barcha filmlarni Telegram kino va asosiy Telegram kanallarimga tashlashni boshlaganman. Bemalol o'tib ko'rsanglar bo'ladi. Kanallarim ssilkasi opisaniyada bo'ladi. Agar sizlarga bugungi top 10 ta eng kassa filmlar videosi yoqgan bo'lsa, sizdan bitta like va podpiska obuna bo'lish esdan chiqmasin, chunki 10 mingta bo'lishimizga oz qoldi. Agar obuna bo'lib, videoga like bosgan bo'lsanglar, hammaga xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha.